Jahonga mashhur fotograflardan biri Sandra Hoin 2011-yil Tailandga sayohat qiladi va Tailanddagi xotiralari nomli fotoalbom yaratadi. Qizig'i shundaki, Sandra Hoin Tailandda yana bir fotolayiha yaratgan bo'lib, uni ommaga oradan 2 yil o'tib, ya'ni 2013-yil namoyish etadi. Uning rasmlari ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'ldi va bu bahslar dunyo miqyosigacha ko'tarildi. E'tiboringizga havola etayotgan suratlarimiz xuddi o'sha rasmlardir. Tailand poytaxti Bangkok yaqinida Sandra 6 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan bolalar jangiga guvoh bo'ldi. Achinarlisi shundaki, bu janglarga kattalar pul tikishadi. G'olib bo'lgan esa pulni ma'lum miqdorga ega bo'ladi. Bolalarga bo'lgan bunday razilona munosabat nafaqat Sandrani, balki hammani ta'sirlantiradi. Taycha boks Tailandda kashf qilingan bo'lib, bu ularning milliy sport turi hisoblanadi. O'zining 100 dan ziyod usullari bilan dunyoga mashhur mazkur sport, aniqrog'i jang turi bilan yosh bolalarning shug'ullanishi, to'g'rirog'i ularni bu yo'lda ko'plab qo'shtirnoq ichidagi homiylarga foyda keltirishi to'g'ri emas albatta. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bolalar Fondi UNICEF rahbariyati Tailand hukumatiga yozma ravishda ogohlantirish e'lon qildi. Bunga esa mazkur suratlar sabab bo'ldi.